Assalomu alaykum. Hurmatli muxlis, bormi salomatsizlar? Chinni bozorga tushgandim. Mana glavni arkadan kirganda 3-qatorda. Osha Riyos Xo'ja aka chinnilar bo'yicha eng udori, eng zo'ri. Hozirgi kunda Riyos Xo'ja ko'tarib. Narxlar borasida. Shu bois chinni bozorga tushdim va sekin sizlarga narxlarni tanishtirib o'taman. Albatta. Aksiyalarni ko'rsatib o'tamiz. Zo'r-zo'r aksiyalar bor, xudo xolasa. Narxlari ham juda ham chiroyli narxlarda. Mana bular Adaş mana 85 ming 90 ming 85 ming atrofida har bir donasi. Hozir yana so'rab o'tamiz. Mana bu tomonda skidkalar bor ekan. 35 mingdan 55 ming so'm donaga 50%. Ya'ni deyarli mana shu qator 50% skidka. Yarim narxda chindilar. Va mana bular esa 105 dollardan ekan. Mana aytib beringlar. Hali qiyosajiga bilmaydi. Sekin bosib kiramiz. Xullas bostirib kirishni yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum. Riyos Xo'ja aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Kayfiyatlar yaxshimi? Har doim bostirib kiraman, kutmagan holatda. Charchamayapsizmi? Bu safar ham sal tezroq, tushunarli tez-tez London-London olmasak bo'lmaydi, yana odam kelib qolsa, yana ushlanib qolamiz o'tgan safargida. O'tgan safar kelgandim, bir 2 soat, 3 soat ushlanib qoldim. Odam kelaveradi, kelaveradi. Xo'p, Riyos Xo'ja aka, nima gaplar, nima yangiliklar? Kelinglar. Mana sizga mikrofonni bersak. Normal mi? Zor zor. Her doğum dek. Hoş geldiniz. Assalamu alaikum. Kelin merhaba. Hamda oturun. Dua kılıyor yine yıldı başıdan. Çıralı kılıp. Kelin. Hoş geldin. Yo bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hoş geldiniz. Kuda halese. Kuda halese. Mene 2020 turiyen başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bergan ne'matlarga yetkazganiga, ko'rsatganiga behisob shukrlar bo'lsin. Mana shu yurtimizni ham Allohim o'zi omonda saqlasin, osmonimizni musaffo qilsin, tinchlik, xotirjamligimizni abadiy qilsin. Yurtimizga Alloh fayz barakasini bersin, har bir hammani omadini bersin, hammani ishlariga rivoj bersin, topganlariga baraka bersin, xonadoniga fayz va baraka bersin, ishlariga rivoj bersin. Allohim berardan qismasin, to'g'ri yo'lidan adashtirmasin. Kufr keltirib qo'yishlikdan, shirk keltirib qo'yishlikdan, munofiq inson bo'lib qolishlikdan o'zi asrasin. Ikkizlamachi inson bo'lib qolishlikdan o'zi asrasin. Allohim to'g'ri yo'lidan adashtirmasin, hammamizni omadimizni bersin. Topkalarimizga baraka bersin. Sizlarga ham Allohim cho'ntakli to'y boshlayotgan yurtdoshlarimizga Allohim o'zi g'oyibidan yetkazsin. Farzandlarimizni hammasi baxtli, saodatli bo'lsin. Allohu akbar. Amin. Charchamang. Endi qarang, xudo xolasa siz bilan ishlatganimizga 1 yil, 2023 yil skidkalar qilib, xalqqa chiroyli arzon-arzon narxlar kam bo'ldingizmi, ayting. Bizlar xudo xolasa rahmat hammalarga avvalambor. Bu yil 2024-yilni ham bundan-da yana ham chiroyli qilib o'tkazishlikka o'z niyat qildim. Xudo xolasa bundan-da yana zo'r mollar olib kelamiz, bundan-da skidkalar zo'ri bo'ladi xudo xolasa. Chiroyli chiroyli mollarni yetkazib berishlikka harakat qilamiz yurtdoshlarimizga. Xudo xolasa narxlar ko'tarilib, narxlarimizni ko'tarmaslikka, ushlab turishlikka harakat qilamiz. Narxlarimizga xudo xolasa duo qilib chiqib ketsanglar bo'ldi. 2023 yil yaxshi tugadimi? Ha, yaxshi bo'ldi. Barakatli, barakotli yil bo'ldi xudo xolasa. Mana hammamiz Allohim mana shu kunlarga yetib kelganimizni o'zi bir baxt. Baxtku, to'g'rimi? Bu kunlarga yetmaganlik qancha insonlar bo'ldi-ku. Endi Riyos Xo'ja aka, sizga anchadan beri o'rganib qoldik, shu chinni bozor bo'yicha eng minimum, eng chiroyli narxda sizda bo'ladi deb. Xudo xolasa. Ha, xudo xolasa mana yangiliklarimizni ko'p mana boshlab yubordik, xudo xolasa inshaalloh boshladik. 2024 savdosini ham boshlab yubordik, xudo xolasa. Kelaverasizlar. Qani nimalardan boshlaymiz? Yana ham chiroyli
yine yem çırali, yine yem zor tavırla alıp gelişki hareket koyamızı, adamlarını kursan kılışık ki, duasını alışık ki hareket koyamız. Bu masa sekin nahlada tanıştık. Hop, bana bismillahirrahmanirrahim. Aksarıdan başlayınız mı? Bize de evvelen var, yani eslat koyu. Uzun savda, nasiye savdası var bize de. Uzun savda, nasiye savdası. Kredit bile adaştırıp koyuvatı köpçülü. Kredit bile anca fark edip zaten işimizde. Daha halısı bana bize de Müslümanlar İdaresi'den fatva ayımıza var. Uzun nasiyeye fatva verilgen. Daha halısı hemen halal. Kullan kengelce. Yordam buladım. Bu endi imkoniyat hammada har xil ku. Kimlardadir mana shunaqa olishga anaqasi bor-da, imkoniyati bor. Naqd pul, naqdga olish imkoniyati bor. Naqdga harakat anaqasi bor. Shunda boshlanish to'lovsiz olib ketadi-da. Bu-da bu imkoniyat chiroyli imkoniyat-da, mana oldindan hech qanaqa to'lovlari yo'q. Hech qanaqa protsent yo'q, to'lovlari yo'q. Hop. Pena to'lmaydi. Pena, ya'ni shtraf. Bir hafta 10 gün o'tib ketsa, ishtirofi yo'q. Faqat shu shu olayotgan tovaringizga pul tikayotganimiz uchun 6 oy, 12 oylikka ozgina pul qo'shib beriladi. Bu hamma yoqda bor narsa. Shunday. Insob bilan hammasi. Mana qo'ldan kelgancha qilib beryapmiz. Ko'chalarda bir xilla birga 1, 2, 3 qo'yib yashayotganlar ham bor-da, kreditga berayotgan. Yo'q, bizda unaqa emas. Xudo xolisi, mana mana shu bozorda sotilayotgan narxlarda olib ketasizlar. Ko'rildi, gap yo'q. Xo'p, mana bismillahirrohmanirrohim, mana yangi tovarlarimiz keldi. Prozrachniy bagemalar, bular hali mana bugundan sotuvga chiqdi. Oxiriga kelgan tovarlar. Zo'rku bu. GET firmasidan. Prozrachni. Buni 8 xili bor. Mana bu yerda hozir biz 3 xilini qo'ydik. Hali qo'yishga ulgurganimiz yo'q. Endi olib chiqib qo'yibmiz. Hozir 3 xilini yasab qo'ydik-da. Odamlarga ko'rsatish uchun mana yangi keldi. Tillalari ham juda chiroyli mana prozrachni. Narxlari qanaqa bo'ladi endi, xudo xolasa? Narxlarimiz 150 dollar atrofida chiqyapti. Juda yaxshi. O'zi mo'ljal 200-250 dollar edi-yu, mayli xalqimizni biz yaxshi ko'rganimiz uchun, shu vatanni bitta bo'lagi bo'lganimiz uchun narxlarni ko'tarmadik. 50% tushirib qo'ygan chinnilaringiz ham bor ekan-a? 50%. Ha, 50% deganlar endi nabori qolmaganlar-da, cho'loq bo'lib qolganlar. Xo'p, keyin mana Dubai MM firmalaridan mana zo'r tovarlar kelgan. MM firmasidan. Mana 12 kishilik nabora 200 dollar atrofida chiqyapti. Mana mana bunaqalari kelgan. Mana bular ham. Mana dollarda achi sababi ham sizlarga dollarlar kirib keladi. Mana. To'g'rimi? Mana mana high-tech variantli. Mana MM firmasidan juda zo'r mana. Mana mana bunaqalari bor mana. Chunki bu premiumli, normalni. Rangi 3000, sifatlari zo'r. Choynaklari ham mana qanday neobichniy bo'lib chiqqan. Mana choynaklari. Choynagim chiroyli ekan. Biz endi bir xillikni yomon ko'ramiz-da. Odam izlanib turishi kerak, ozgina o'zini ustida ishlab turishi kerak. Biz menga o'xshagan insonlar ko'p bozorda, xudo xolisa bir xillik bilan kopirovat qilish yomon ko'ramiz avvalambor. Men yomon ko'rgan narsam-da. Odam inson tadbirkor bo'lgandan keyin o'zini ustida ozgina ishlash kerak. Ya'ni misol uchun yangilik kiritib turish kerak-da. Qarang, lekin haqiqatdan bizning videomizni chinichilar ko'pchilik ko'radi, kopirovat qiladi. Xolis xolamiz. Kopirovka qiladiganlar ko'payib ketgan-da. Mana kimdir masalan, hozir o'shanga naq aytgan akamiz qo'rqib turibdi, chunki hozir naq aytgandan keyin mayli, Xudo rizqni beradi. Lekin degan tomoni bor, o'sha ko'pchilik aldab man dedi. O'sha g'iyosaj akangizmi, men undan ham arzon qilib beraman dedi-da. Bitta narsani olasiz, ikkinchi narsani ustiga qo'yib yorgan bo'ladi. Uni siz o'zingiz bilib qolasiz. Bizda xudo xolisi bizni yomon ko'ramiz. Biz payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam ummatlarimizga
Peygamberimize hem savdogar bo'lganlar. Kimki savdoga agar harom aralashtirsa, u bizlardan emas deb aytganlar-da. Xuddi shunday. Shuning uchun halol ishlashlikka harakat qilamiz, har doim to'g'ri ishlashlikka, aybi bor narsani aybi borligini aytamiz, qo'ldan kelgancha. Eti sotish kerak-da, aybi bor narsalarni. Bu sotishga bo'lmasa ko'pchilikda vaqtini olmaydi. Nazarimdan tahsilat tanish. Xudo xolisa mana endi Dubay firmasidan yangi tovarli keldi. Mana. Mana bu tovar ko'ringlar, lenta klassikski. Mamlar bo'rtib chiqqan gullari. Mana. Mana bizga ham bu tovar ustida ko'p ishladik. Hali buni kopirovkasi chiqmadi. Kopirovka qiladiganligi insob bersin. Mana mamma high-tech variant. Bu ham yevropeyski. Rangi o'zgaradi. Mana. Agar siz sezayotgan bo'lsangiz mana rangi. Rangi o'zgaradi. Bu yerda kumush tillar aralashgandi. Mana. Sezayapsizmi? Bilmayaptimi? Mana. Kumush tillar aralashgandi. Bu dasturxonda juda chiroyli ko'rinadi. Har tomonlama qarasa har xil ko'rinadi-da. High-tech variant. Narxlari qanaqa bo'ladi? Narxlari premium, normal. 12 kishiligi 1.5 million atrofida chiqyapti. Keyin bizda bu yerda optim savdosi ham bor, hamma biladi. Bu yerda asosan ko'proq, bizdan agar mana ko'proq olsa, yana ham ozgina kelishtirib qilib beramiz, imkoniyat bor. Do'stlar o'zi viloyatlarga optim taniydi, ko'pchilik opalar qancha optim chakamiz deb taniganlar. Donaga ham insob bilan qilib beramiz. Donaga qilib beriladi. Mana bizda insob bilan hammasi, mana ma'mala ham mana yangi tovarlar, Dubay firmasi. Yangi oxiri chiqqan narsalar, mana sifati zo'r. Chunti bob. Tillalari zo'r, birinchi sort mol. Uyaltirmaydi ham, xudo xolisa zo'r mollar. Mana Mahmud tovarlarimiz ham mana 85 dollar 12 kishilik. Bu ham Dubay firmasiniki. Mana bu ham zo'r mana. Gullari bo'rib chiqqan. Gullari bo'rib chiqqan, chiroyli ekan. Mana sifati zo'r, narxlari arzon. Sifatli arzon mol. Mana. Xo'p. Qaysining mo'shinsiz kitkalar qilib berasiz? Qaysilarga? Masalan, o'tgan yil tovarlar bo'ladi. Bizda mana mana shu narsalarning o'zi katta skidka deganida bu. Masalan, buni 2 million boshqa yo'llarda 2 million ham sotishyapti, bizda 1.5 million. Masalan, mana 85 dollar deganim 100 dollar sotishyapti, bizda 85 dollar insob bilan. Mana bu yerda har xillardan xullas. Mana ma'mula kelgan, buni ham mana Dubay firmasi. Buni ham zo'r mana. Zarbo'rtgan mana, zarbo'rtganda mana 12%ligi bu. Bu 108 dollar chiqyapti. 62 taligi, 2 ta lagana bilan mana. Tillasi bo'rtib chiqqan. Ma'mullari 24%ligi qimmatlari. Bu arzon variant, 12%lik. 12%lik. Bizga foizini ham, tillasini ham tushuntirib aytamiz har doim, insonlarni qochirmaslikka, aldab sotmaslikka harakat qilamiz har doim. Yana bitta gap ketyapti-da. Hozir bo'lsa narxlarni aytyapsiz-ku. Boshqa do'konlarda bunday ko'rsatib, shunaqa shu do'konda shuncha ekan, shu do'konda shuncha ekan deysiz-da. 4-5 narsa orish harakat qiladi. Lekin do'stlar, sizlarga real narsani aytib, bu marketing hisoblanadi. Misol uchun mana bu narsani arzon ko'rsatib qo'yadi, keyin qolgan narsani sizlar borib olsangiz, u buni foydasini ikkinchisiga qo'yib, o'zingiz bilmagan holda. Shu bois do'stlar, shaxsan o'zim Rus xo'jakaga kelib qolinglar, chunki akamiz yaxshi insonlar, mana shu 1 yil davomida birlashayotgan bo'lsa, hech qanday pretenziya bo'lmadi. Shuvois aldanmanglar demoqchiman. Mana ko'pchilikga 2023 ko'pchiligi tovarlar qilib berdi, hamma duo qilib chiqib ketishdi. Shu kungacha hali hech kim qaytarib olib kelmadi bizga sotgan narsalarimizni. Shuningsiga ham rahmat. Chunki biz mana anu qaytib keladigan tovar sotmaslikka harakat qilaman qo'ldan kelgancha. Ozgina 5-10 dollar qimmat bo'ladi-yu, zato sifatli ishlatadigan tovar sotishga harakat qilamiz, tushunyapsizmi? Nech puldan boshlanadi? Kopirovkachilar, kopirovkachilar o'sha narsani 5-10 dollar arzon sotadi-yu. 5-10 dollar arzon bo'lib chiqqan tovarlar ular ertaga qaytib kelayotganlar ko'p. O'shani ham imit video qilish kerak va biz unaqa sifatsiz mollar bilan ishlamaymiz. Biz faqat sifatli, yaxshi tovarlar bilan ishlaymiz. 25 yildan beri ishlaysizmi? Xudo xolisa 25-yilga qarab ketyapti mana.
Qarang, xo'jaga qarang, chinnilar eng arzon nechpul naborlar? Chinnilarimizni eng arzon chinnilarimizni 12 kishilik naborlarimiz 80 dollardan boshlanmoqda. 80 dollardan. Hozirgi kunda 80 dollarimiz bo'yaptiki 996 ming. Ha. U ham yaxshi sifatli zo'rlari. Ha? Narxi yaxshi, sifatli, rangi o'chmaydi. Xo'p, bagimalar nechpuldan? Bagimalarimiz eng arzoni 450 mingdan boshlanmoqda. Mana hozir yangi bagimalarimiz kelgan. Mana MM Gold firmasidan mana men bagimalarimiz keldi. Juda chiroyli. Mana 300 dollardan sotamiz. Kelishtirib qilib beramiz, olsa oladiganlar kelish. 105. Har xil chinnilarimiz ko'p. Mana ma'muli bor, mana 1 million 300 ming mana. Bu ham zo'r mana 8 ta chaqiy Turetski mana İstanbul firmasidan. Kachtvasi yaxshi. Buni ham hozirgi kunda padelkasi ko'payib ketdi-ki, anu arzonroq variantlari chiqdi. Kachtvasi, tillasi bunaqa darajada emas ularniki. Sifati, mana sifati zo'r lekin. Mazza qilib ishlatiladi. Narxni aytdingizmi buni? 1 million 300 ming qilib beryapmiz. 300 mingdan. Endi azgina odamlar hozir nomlarni nech puldan qilib berasiz? Xo'p, bu chinnilarimizni 175 dollar troz deymiz. Bu mana Diamond firmasidan. Buni o'tgan safar bir tushuntirgan edim sizga. Buni tillasi bo'rtgan variantdi. Mana bu hozir arzon varianti. Xuddi shu narsani mana ozgina qimmatroq varianti ham bor. Mana. Bunisi 200 dan oshib chiqadi. Bu zavod bilan bu zavod farqi bor. Bu Dubai firmasi. Bular Vichy sortli hisoblanadi. Ben ikram halde götürdüm de. Ben malumca kırdım ben o yakka dedim ben. Geldiniz ki. Yakka. Dokuna leken 137 demez. Ula 130 anaka doğatı da. Halde ikram bile bizi işlerdik de. Bu senge. Öyle olsa halde ki kredim. Malumca kırdım ben o yakka dedim. Baya kırdınız ki ben de gaflar çizgi. Çinliler arzon mükemmel var ki? Ya bule bular suvenir olib kelibdilar deb. Suvenir bilan ham shug'ullanamiz-ku biz. Hozir davom etamizmi? Ha. Okay, bu narsa anaqa-da menga. Mani temam emas-da. Sizniki narsa. Men temam sal boshqacharoq-da. Ha, bo'ldi, va bo'ldi, gaplashdik-ku. Urizorga olib tursangiz yaxshi edi buni, okay? Urizor yaxshi oladi bu narsani. Qaysi kanaldansiz? Xurshid Abzo Toshkent bozor. Toshkent bozor. YouTube kanalı. Bu YouTube'da, YouTube'dan çıkardı. Bilo. Koşullarım var ki, ne çıkın lan Hüsocuk? Koşullar. Bu koşullarımızda 45 misin batı, orijinal mal, kaç tıvası yaksısı. Ha, tıllalar. Vikalina, Zeptor firmaları. Bunlar 75 bin. Koşullarımız en azından 20 bin sonundan başlanmadı. Bu 150 bin sonu geçen bar harxılları da. Hemen Xitoy fabrikliyim oldu. Maşı 20 milyon hem yaxşısı maşı. Bunlar 20 binden başlayıp koşullar. Ben uç gitmeydi. Zorları. 150 bin geçen. 150 bin geçen. Zorları bar. Şimdi Çinliler götürmüş. Bu yolda 115. Nahları kursatıp koyuluyor. Bizden ben halk ucu ancak tanıp koyuyorum. Ben nahları yazıp koyuyorum. Hayron bo'lishyapti. Boshida hayron bo'lishardi, hozir uje hayron bo'lishmayapti. U Hayosekami do'koni ekan, u kelishyapti. Keldi ko'r. Masalan, do'stlar, narxlar real nima yozib qo'yilgan? Real ishlab etdi hammasi. 108, mana 108, 80 dollar, 80 dollar. Ha, 80 dollar. 80 dollar. 12 kishilik nabolar. 12 kishilik. Mana 85 dollar mana. 85 mana. 85 mana. 85 ham zo'r ku. Mana, ha, zo'r mollar hammasi bular. 99 ekan. Mazza qilib ishlatadigan tovarlar. 95, 88 mana. Premium mana tillasi bo'rt chiqqan mana Ola zavodlarning mollari ham. Skitkiga qo'yib yubordim mana Ola zavod. Skitkiga qo'yib yubordim. Mana shular 600-700 dollar dan kam sotilmaydigan tovar edi. Men 475 ga tushirib qo'ydim hozir mana. Shu premium da bular, to'g'rimi? Eng voy, eng nomer adillari ku bu. Mana qaranglar, bu yerda. Mana. Bu Karosa firmasi mana. Mana shular 1000 dollar, 800 dollardan kam sotilmagan o'tgan yil. Men bularni ham skidkaga tushib do'stlar, havas qilinglar. Qimmat, eng zo'rlarini ko'rsatyapman. Eng zo'rlari ham arzon bizda. Hammasi arzon. Mana, mana bular bor ekan. Mana, mana, kumush. Ko'zni o'ynatadigan. Mana. Barchani uyida mana shunday chinnilar bo'lish nasib etib qolsin deyman. Yaxshi niyat qilinglar do'stlar. Mana mana fujurlarimizdan kelgan mana. Mana.
Turetski. Ben de açtık en. Ana 24 faiz bu. Tillasi 24 parasentli, karatli. Ana Turetski fujurlar. Vaz aralashan va qimmatidan arzondan barchasidan chiqarib o'taman. Qanaqangi fibrlar bor, ko'ringlar do'stlar mana. Mana bular mana qaranglar. Boshqacha narxlari ham yozib qo'yilgan, hech qanaqa yashirib sotilmaydi. Bu yerda bizda anu aldab sotishlar yo'q. 675 dollarmi bu shunda? Ha. U nechtalik? 12 kishilik nabori. 12 kishilik nabori do'stlar. Eng premium zo. Va, bu yerda boshliq shart ham bor ekan. Ha, bu qora variantlar. Qora. Va. Ana. O'la zavod mana 500 sotlar. Siz endi chinni eng zo'rlar o'z sizda ekanda. Men endi yaxshi tovar sotish yaxshi ko'raman-da. Men klientlarim shunga o'rgangan, yaxshi mol olib ketdi, yaxshi tovar olgani kelishadi ko'pchilik. Men bu yerda sal yengilroq qilaman. Menga yaxshisini ko'rsating deydiganlar ko'p mana. Mana bu ham zo'r mana. O'rtacha mollar. 377 dollarlar. Bu ham zo'r mana. Mashinalar ham 400-500 dollardan kam sotilmagan tovarlar. I plus tomoni optim ulgurchi narxga ham bor. Optimchilar uchun ham yangi biznes boshlayman deganlar ham viloyatdagilar ko'pchilik. Bemalol agar ishlaymiz deb keladiganlar bo'lsa, kelinglar mana bemalol. Kelishtirib qilib beramiz ko'proq olsanglar. Bu aytib o'tganimdek, eng arzoni boyagi mana bular ham zo'r, mana 80 dollar. Mana bagemalar kelgan. Zo'r ekan mana bular ham. Mana bularni qaranglar do'stlar. Ko'rsatsam mana. Mana xurushdi, mana buni ham ko'rsating, mana bagemani. Qaysini? Yo'q deb mana mana ham yangi keldi. Mana endi ayollarimiz bu narsani ko'rib o'zi juda ham quvnab. Oldin mashina necha pulda sotilgan bilasizmi? 1.5 ming dollardan kam sotilmagan. Hozirgi kunda necha pulda sotamiz bilasizmi? Necha pul hozir? 300 dollarga tushirib qo'ydik. 300 dollar. Olinglar mana. Dahshat. Keling. Xullas do'stlar, vitrinada sizlar eng zo'rlarini ko'rsatib, yana qimmat ekan chinnilar undamay deb yurmanglar. Mana fujurlarimiz ham bor mana. Arzonlari? Arzonlarini hozir ko'rsatib o'taman. Mana fujurlar ham mana. Navibir. Necha puldan boshlanadi? Har qanaqasidan bor. Eng arzoni mana 100 ming so'mdan boshlanyapti. 1 milliongacha har xillaridan bor. Mana bu luks kopiyasi bor ekanda. Bu ham mana. Pasha baxshi. Sizda bu tozasimi shunda? Pasha baxshi, yaxshisi. Narxlar qancha ular? Bizda bular 65 mingdan qilib beryapman, olinglar. 65 ming. Optim narx. Mana. Mana xafa vibr ko'p. Ikki mana mana yerda mana. Mana chinnilarimiz ham. Hammasi narxlar ustiga yozib qo'yilgan do'stlar. Mana bu narxdan yana ozmos kelishasizmi? Yo'q, oxir muzlagan narxi. Kelaversin, kelishtirib qilib beraman. Xullas chinni o'tadigan kelishadigan joylar bo'lsa biz o't berib yuramiz bu yerda. Mana men bagemalarimizdan bor mana. Mana bagemalar necha pulda? Beliza firmasi. Olinglar, 250 dollar bo'lib ketdi. Necha pulda o'zi bular? O'zi 300 dollarlik narsalar. Gap yo'q. Mana olinglar. Вообще dahshatlari bor ekan. Golden Rossi bor ekan mana do'stlar. Har xil narxlari yuziga yozib qo'yilgan. Bemalol kelaverasizlar mana yo'q sojakan oldiga. Mana TM firmasidan mana yengilik mana ham. Lentani turburchi variantini chiqardik. Mana bu ham zo'r mol mana. Birinchi sort, 500 sort. 12 kishilik nabori 138 dollarga aylanyapti. 8 dollar. Mana bu yerdan 98. Bular 98 dollar. Mana 98 dollar mana. Mana mashinalar ham yangi tovarlar mana. Zo'r, bosh zo'rga mana shu. Ha, mana nihoyat yevropeyskiy. Mana 62 tada to'g'rimi? Ha, 62 talik mana. Mana bunisi 100 dollar. Mana 100 dollar. 62 talik. Mana nima deysan? Mana chinnilardan zo'r ekan lekin dahshat. Mana bu ham mana patxurstal. Chexskiyga o'xshab ishlangan mana. Faqat bu Xitoyniki. Xitoyniki? Ha. Narxlar qanaqa? Bular ham zo'rlar. 200 dollarga qilib beryapmiz. 200 dollarga. Endi do'stlar o'zim ko'zimga yoqqanini zo'rini ko'rsatsam. Mana mana bitta ham mana turetskiy pechonchalarimiz bor. Har xillarida mana. Pechonsa 20 dollar ekan. Mana turetskiy yaxshi 15 Dream Home firmasida. Dream Home mana originali mana zavodskoy yopishtirilgan. Bu yerda o'zimizda qilinmagan, zavodda qilingan, Turkiya originali. Kachitvasiga javob. 15 dollardan boshlab ketaveradi. Shisha oyoqligi ham bor mana, temir oyoqligi ham bor. Har xillari bor. Har xil suvenirlar bor ekan mana do'stlar. Chinnilarim, servislarimiz kelgan mana, olinglar. 900 ming qilib beryapmiz podstavkasi bilan. Podstavkasi 900 ming so'mda mana, ko'rasizlar. Mana suvenirlar. Bu tomonda mana chinnilar ko'p ekan. Mana bu ham chiroyli boshchiroyli ko'rinibdi. Mana qarang. Bu mana Imperator firmasidan o'sha oldingi aytganman. Ha, zo'r ekan bu. Qaysini chotka narxida qilib berasiz? Yo'q, hammasini. Hammasini. Hammasini kelishtirib qilib beramiz. Kevurgilar. Xullas, chinnilar serob do'stlar. Mana. Mayda. Grafillar bor. Grafillar suqlar uchun. Tepada mana
termizlarimiz bor. Xitoyki ham bor. Eng arzoni 200 mingdan boshlanyapti, 600 minggacha Dubayniki. 200 mingdan 600 minggacha do'stlar, mana Dubayniki. Men buni ko'p ko'p joyga borib ko'rdim, oilalar bilan ishlashni. Bizda 450 ming optimga kelishdi beramiz. Optimga kelishib beriladi do'stlar. Xo'p. Partnerlarimiz bor mana Xitoy, Dubay, qanaqasi desanglar hammasidan bor mana. Partnerlar necha puldan bor? Bitta qizimizga agar qizimizga pulni nabor qilaman desanglar hamma narsani bitta mana shu do'konimizdan bitirib chiqib ketsanglar bo'ladi. Necha puldan bor qilsa bo'ladi? O'rtacha. Eng o'rtachasi necha puldan boshlanib necha pulgacha? Eng arzoni shu 2 millionga pulni nabor qilsa bo'ladi. Pulni nabori? Chinnisi bo'ladi, nabor 12 kishilik. Bagemasi bo'ladi, qoshig'i bo'ladi, fujuri bo'ladi. 2 million atrofida. Chiqyapti. Endi oyog'i vibriliga qarab o'zgarib ketaveradi. O'sha anaqaga qarab, kachtvasiga qarab. Hamma narsani arzonrog'i bor, qimmatrog'i bor, o'rtachasi bor. O'shanga qarab summa ham ozgina o'zgaradi. Insob bilan qilib beraveramiz hamma narsani. Kelaveringlar. Aytalaring do'stlar, opa-singillar kelib turib, aka. Xudo xolisa bitta joydan bitirib chiqib ketsa bo'ladi hamma narsalarimiz. Tashqarida ham bir ko'rsatib tursang nima deysiz? Tashqarida mana bagemalarimiz bor. Arzon bagemalar. Mana mana shunday ham. 80 dollarmi? 85 dollar. 85 dollar. 12 kishilik nabor mana. 12 kishilik nabor zo'r ekan. 85 mana. Mana gullar. Bunisi 93 dollar. Ikkita lagana bilan. Ikkita lagana bilan. Hamma tomonda donalar bo'lsa bo'lar ekan. Yo, bular anaqa nabori yo'q narsalar. Mana mana pechunisalarimiz kelgan mana 55 mingdan qilyapmiz. 55 mingmi? Mana 90 ming debman, 85 ming. Yo, mana bunisi mana 95 ming. Ha, buni 95 ming. To'rttaligi bor, 120 ming. 120 ming. Bagemalarimiz bor, 450 mingdan 1 milliongacha har xil. 450 mingdan 1 million. Pechunisalar mana 55 ming, 60 ming, 70 ming. Gap yo'q. Xo'ya, so'z aka, endi xudo xolisa 2024 yilda eng zo'r chinnichi, eng zo'r nima deb insof bor chinnichilar siz atasam bo'ladimi? Yo, endi bilasiz-ku, men kerak emas, men yerda yurish yaxshi ko'raman, do'stim. Menga mana pastda insonlar bilan odamlarning orasida yurish yaxshi ko'ramiz. Yo'q, men odamlardan bekinib yurish yomon ko'raman. Insofi joyda eng yaxshi halol inson deb. Kelinglar, Alloh barakasini bersin, qo'ldan kelgancha kelishtirib, chiroyli qilib qilaylamiz hammasini. Xullas, to'liq adres bo'ladigan bo'lsa, mana bu tomondan arkadan kirib kelganlaringda 3-chi qator, mana 135-chi do'konda G'iyosoj akani o'zi o'tiradi, o'zingiz bo'lmasangiz kimlar o'tiradi? Mandan tashqari Keneyiz, Umid Keneyiz o'tiradi. Keyin shogirdim bor, Nurulloh. Nodir, Zuhriddin jiyalarim bor edi-ku, shogirdlarim. Ular ham hozir o'zining ishini ushlab ketishdi, hammasi. Siz shogirdlaringiz hozir addinni chiqib ketishdi. Ha, ana qarang, sizni hamma narsani o'rganib chiqib ketdingiz-ku. Ha, Zuhriddin mana hozir Zuhriddin jiyanimiz konditorskiy sex ochgan, o'zini konditorskiyda anaqa sinab ko'rmoqchi bo'ldi. Anu Nodir jiyanimiz hozir qurilish mollariga o'tib ketdi. U ham o'zini sinab ko'rmoqchi. Sinayapti, hozircha yomon emas, yaxshi ketyapti. Omadini bersin deymiz hammasini. Allohning ishini rivojisini bersin. Endi eng muhim tomoni, sizni ham ishingizga rivoj bersin, klientlaringiz ko'payaversin. Abzorlaringiz bundan-da zo'r chiqaversin har doim. Kelib qolinglar, olib qolinglar. Shu do'stlar. Nol to'lov bilan olib ketsa bo'ladi, xullas. Ha. Kelasizlar mana. Pulsiz kelaveringlar, dokumentinglar bo'lsa bo'ldi, bizga plastik kartochka kerak bo'ladi, pasport kerak bo'ladi, bo'ldi. Ikkita odam guvohligi kerak bo'ladi. Uni kelib o'tirishligi shart emas, guvohlarni. Necha yoshgacha bo'lish kerak? 22 yoshdan 65 yoshgacha. 22 yoshdan ikkinchi joy bo'lish kerak afsanda. Shu endi oborot qancha oborotkasi ko'proq bo'lsa o'ziga yaxshi. Mana limit o'shanga yarasha pul chiqaradi, pul ajratiladi deb bunga. Agar limit bo'lsa, kelaveringlar, bemalol mana shu o'zda registratsiya qilib, shu o'zdan chiroyli qilib chiqarib beramiz. Bo'lmasa g'iyosoyga ishingizga omad, sog' salomat, yaxshilik ko'rsinchi, sog' bo'ling. Omadingizni bersin. Rahmat, kelib turinglar. Ha. Hammangizga omad. Sizga aytaman, Nomiradin eng arzonchi, eng halol inson deb. Siz ham xos qolishmayapsiz. Bo'ldi aka. Ishga omad, sog' salomat, yaxshilik ko'rsinchi, sog' bo'ling do'stlar. Omad hammaga.